O'zida bugun bozorda odam kammi? Picture this, I'm a bag of dicks. Aka, nechi pulga tushdi mollar? Bu xoram 3 bozordan beri qaytyapti. Qo'y keldi. Aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Nima ko'rib yurasiz, aka? Shu ozgina pulim bor, mol kirib yuruvdim-da. Molmi? Ha. Zo'rlar bor, yuring. Aka, shu mollar kasal pasal qo'tir po'tir bo'lsa, mana shu yerda desa ham mana shu yerda qoladi aka. Yuring aka, boshqa mollar ko'raylik, yuring. 8 ga bering aka. Aka, bu. Yo'q, zo'r narx bo'lsa 8 ga bering. Qarang aka, bu bo'lmaydi. Aka, bir minutga qaravering. Voy aka. Aka, bir minut hozir. Aka, to'g'risi pulim ozroq ekanda, qo'ylar ko'raylikmi aka? Qo'y. Arzonroq mollar ham bor. Ey, bor molingni sot, aziz. Aka, qo'y bo'lsa qo'y. O'zi to'g'risi bu mollar bo'lmas, yuring. Aka, mana shu ota bola qo'y. Aka, ona bola qo'y bo'lmasmidi? Aka, to'g'risi bu qo'zini Ayaz dedomga tashlab ketganda mana shu qo'chqor bechora boqib olganda. Bolasi sizga bonus aka, oling. Ha, zo'ru. Bo'ldi aka, baraka qilamizmi? Shu qo'ygan pul yetmas ekanda, ozroq ekanda pulim. Nechi pul pulingiz bor o'zi? 300 ming bor ekanda. Nechi pul? 300 ming. 300 ming. 300 mingami? Ha, bo'ldi aka, siqilmang, bozordan quruq ketmaysiz. Yuring aka. Aka, mana 300 mingingizga ikkita tuxum. Oling. 300 mingga ikkita tuxum? Aka, bu oddiy tuxum emas, chempion dakan tuxumi. Oling, oling, oling. Aka, rozi bo'ling. Bo'ldi aka. 300 mingga ikkita tuxum, ha? Asatda chempion dakandiki ekan, u. Voy onnayni. Выстрел и